Assalomu alaykum hammaga. Mana 3-4 kun oldin olib qolgan Opel mashinamiz bitdi. Ko'pchilik qiziqayotgandi, qanaqa Opel ekan bu deb. Juda kam kelgan model bizaga. Holati juda ham zo'r ekan. O'zida sidenalari lattali edi, bizi uni olib tashab interyer qismini jigarang qilib berdi. Juda chiroyli chiqdi lekin. O'zi germanskiy mashina bo'lganiga. Choko salon vabshe zo'r o'tirdi lekin. Idealni tushdi mana ko'rayotgan bo'lsanglar mana. 112 sidenasi mana orqa taraf zarzorlari, teylari. Nimani pulka bilan joylashishlari ham bir xil bo'lib joyiga zo'r keldi lekin. Orqada ham o'tirishlari bemalol bo'ldi. Barri orqasidagi o'tadigan joyi bilan tashdi barri orqa joyi turibdi. Mana sidenani holatda bu o'sha skidkaga tushgan sidenamiz edi, 800 dollarlik sidena. O'zi 1300 dollar sotiladigan sidena. Barlarni ham sutlarni bir xil qilib ko'jan rangi bilan qilib berdi. Obshipkaning o'rta qismi kulchatlari ham o'zi oranjga yonadigan bo'lib zo'r bo'ldi. Xolasa. Hop, yana bu 213 zo'r xususiyati ham oldi. Ko'pchilik biladi. Bunaqa tegidan chiqib keladi. 205 dan ajralsa, mashinaning o'zi tegidan chiqib keladi. Va xolisi mashina idealni bo'ldi. Rulini ham koja, nappa kojadan qilib yuborildi. Yengitdan o'ziniki sal eskirib ketgan ekan. Xudo xolisi mashinamiz juda chiroyli chiqdi. Kimga shunaqa navrot kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'yasizlar. Xudo xolisi farqi yo'q, inamarkami, gentrami. Libo mashinasi sidenasini libo mashinaga qo'yib beramiz xudo xolisi. Salomat bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar.